Assalomu alaykum. Qani Qoraqalpog'iston To'rtko'l tumanida bina bayram. Hozir hokimimizda bayram tabriklarini eshitamiz. Avvalambor bugungi Navro'z ayyomi bilan butun To'rtko'l xalqini tuman hokimligi nomidan, shaxsan o'zim nomidan Rahmat. muborakbod qilaman. Navro'z ayyomi hammamizga muborak bo'lsin. Rahmat. Yilimiz yaxshi yil bo'lsin. Dehqonchiligimizni barakatini bersin. Xalqimiz sog' omon bo'lsin. Hammaning xonadonlarida yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsin. Katta rahmat. Rahmat katta. Biz ham mahallamizdan qaranglar. Hali traditsiya bor на русском языке. А Надя на русском языке с праздником пару слов можете? Поздравляем всех с весенним праздником Навруз. Пусть этот Навруз принесет мир, благополучие нашему народу, нашей стране. Mani elim, ellatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbegim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u mani kamida har dam. Salomatligi bor, oqibatda oxiri tagidam odam. Xotirjam o'zbegim, mani millatim, donishmand devonxonam. Bu yerlarni kezdi bo'lib har yon ahli xarobotilar. Devonayu mashoyiq abdollar, Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband darajati ulug'lar, balogardonlar. Terani koinot sirlarini bilishni istar hamon bu odamzod. Hozirgi kunda ham noayyon bardavom. Endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. O'zbegim, mani elim, o'zbegim, millatim, mani g'urur. Zaminim elim go'da yanada bepayon, har tomonda Samarqand, Buxoroda Xiva tomon. Bo'ldimga doimani, yana bu markazim dono dunyoning olamida mani. Olamida mani. Minnatdorman, shukr qilarim bor kecha-yu kunduz. Ota-onamning bergan tarbiyatini haqini ado etib bo'lmas ekan hanuz. Nechun ular bunday mehribon, borliklari bir ulug' inom. Farzandining aybini yashirish va afv etishda bardavom. Chunki ular ham vaqtida shunday tarbiyat ko'rgan. Padar buzurglarimga, ota bobolarimdan yaxshilik, go'zal muomala, halim bo'lish va qolaversa kechirimli bo'lish degan omillar meros bo'lib qolgan. Har bir o'zbekning olgan tarbiyati shu, lekin avlodi Timuriy nasllasab mana men fidokor. Atadim umuman olganda borimni, hattoki har doim gadoyim bo'lsa ham roziman.